Do'stlar, kech tushishiga qaramay, bizlarga доставка qizg'in davom etyapti. Yana bitta доставка miz. Турецкий Фабем котёл i, bunkerli котёл. Talibarzu tomonga mana bu akamizga yuboryapmiz. Hali ikkalasi lekin olib boryapman, ishlatib aytaman keyin. Bo'ldi. Xudo xohlasa, ishonchimizni oqlaydi. Котёл ga gap bo'lishi mumkin emas. Qiziqish juda katta. Xudo xohlasa, hamma o'sha ishonchlarni oqlab, sizni xursand qiladi aka. Котёл imizga gap yo'q. Juda ko'p sotilyapti, hamma olganlar xursand. Narxlari ham чёткий. Ha, полный komplekt qilib beryapmiz akamizga. O'sha Fabem котёл i bunkerlik, unga qo'shib mana bunaqa radiator va нержавейка дымоход larni ham komplekt qilib beryapmiz. Mana bular hammasi дымоход. Bu дымоход larimizni afzallik tomoni, bu kondensat bulardan chiqmaydi. Дымоход larimiz полностью утеплить qilingan, нержавейка dan bo'lgan белорусский дымоход lar. Mana bu hamma aksessuarlari ham komplektatsiyasida bor. Переход lari, hamma narsasi bor. Kimga shunaqa mahsulotlar оптом narxda dilerdan kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Hammasidan bor, do'stlar. Sifat qurilish mollari do'koni, So'chak mahallasi. Qog'ozdan.